Videoni oxirida аудиозапись ni eshitinglar va kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Kim bu shaxs, buni tez aniqlaymiz va davomini ko'rasizlar. Bugun aytmayincha Xanqada soat 2 da O'qatar masalasi bo'yicha, ya'ni Xanqada chiqarvadim-ku, shu bo'yicha sotimiz bor soat 2 da. Meni haqoratlagani uchun kommentariyada va ana shu O'qatar quroli bo'yicha 220-modda va 183-modda qo'llanilayotir. Soat 2 da Xanqaga boraman sota. Qani ko'ramiz. Xanqani jinoyat ishlari bo'yicha sudyasi qanaqa to'xtama keladi. Navbatda ina bu kishi turibdi. Hozirgina bir аудиозапись tashlab berdilar. 88 88 raqamli fuqaro blogerni sha'nidan nisbatan haqoratli so'z ishlatibdi, ya'ni qanjiq degan so'zni ishlatibdi. Qanjiq kimligini sudda gaplashamiz va qonunlarni mensimaslik, davlat xodimlarini borgan o'sha qurilish inspeksiyasini xodimlariga nisbatan aytilgan gaplari hammasi uchun javob beradi. O'ylamanglar, men tahdid etaman, qo'rqizaman, o'ldiraman, so'yaman, boshqataman deb telefon orqali mardligingizni ko'rsatmanglar, o'rtoqlar. Qonunni oldida hammangiz bilamiz nechik ahvolga tushishlaringizni. Shuning uchun kutinglar, tez orada sizlar bilan sud kursisida uchrashamiz. Alo. Alo. Yaxshimisan, ishlaring yaxshimi? Sog'ligim yaxshi, rahmat. Umidsanmi, Anqara? Umid aka. Yani o başladınız ya. Yani çıkarıp internete kim kancı bu çıkardı? Yine sizlar başladınız ama Tushunmadim. Bu çıkarıp ekan bu kezini kancık Kim u qanjiq? Kim chiqardi axir internete? No, uni gaplatib tursiz, tushunmadim. Ne aytibsiz? Maktabdan beri 80 bu chiqarib bergan kim axir? Siz chiqardingiz ama? Yo'q, o'zi shuni deb men ham muammoda bo'lib yotdi. Men ham kelib tekshirib налог siz yeb yotibdi. Shikoyat tushgan ota-onalardan deb jona deydi o'g'an bilan. Shuni bir gaplashib bir aylatsa bo'lmaydimi buni? Kim berdi uni? Kim chiqardi uni? Bilmayman, ota-onalardan deydimi, nov deydi, u tunin ham ses keldi, hokimiyatdan ham geldilar. Gelaversin, nereden geldin? Amerika'dan geldin mi? Bu turadi shu xudo xohlasa. O'lmay tursak. Shu vaqt turgan bundan keyin turadi. Xudo buyursa. Kimdan nomusi geldi? Kimdan sesi geldi öyle? Sesdan ne geldi? Shu viloyat sesi geldi, shaharnik ham keldi turibdi, hokimiyatdan viloyat hokimini zomi geldi, 3-4 bo'lib keldilar. Ular O bu hakimni ruxsatlar ko'zlari. Yaxshi, kim berganda ma qizlik yo'q uni mita, просто bizani ham tekshirib, bizara kelib turganini aytaman. U bo'yicha yana hozir chiqib tursin. Sizlar borganda hech kim endi boradilar sana qismida, mavzudan taxlab oling. Nov keladi. Ko'rasan-da, hech sizlar aytgani chiqib turgan narsa bu. Boshqa sizlar kelmasdan burun bu yerda problema bo'lgan emas-da. Siz kelsa faqat problema bo'lyapti. Faqat urush, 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 urush. Yaxshi ko'raman. Ma qarang, nov uy yonib ketsa mendan ko'rasizmi miton, nishatib yotisizlar to'g'risi. Uy yonib ketsa mendan ko'rasizmi, menga chiqib turib nov deb tursin. Shu vahodan, shu vahodan. Yaxshi o'tirgan bo'lsa shu vaqtgacha avval zamon boshqa, boshqa hozir. Mendan o'ylang uni yana aytib tursiz, mendan o'tinin ham yonsa mendan ko'radi. Men aytdim o'tgan safar. Men ham uyda stolovoyim bor, men ham ishlasim bor. Men sizlar bilan qo'yinglar pachoqlashganim yo'q-ku shu vaqtgacha bir, ya bir urushganim yo'q. Ya eldilerse borganim yo'q to'g'risi. Urushganing yaxshi damonmi? Shuning uchun yana qopga birinchi qop tushiradi deysiz, gaplashamiz. Uni gaplashasiz. Her safar gaplashamiz, ey, ma qarang, Umid do'p bo'p seni. Popsamak, men sen popshatirma. 71 ya. Tushundingmi? Men yaxshi aytib turibman, menda yaxshi, no, mendan ko'rib tursizlar yana tushunmay turibman, no. Senden başka işimiz yok, senden başka işimiz yok yerda. Sen geldin, iş balaga başlandı. Sen geldin, gaplar. Yo'q, ay. Ava, unga chiqqan shu ishlaring. Zavollan o'tib boshqa o'tib yerdan. Umid aka, bir tinchgina yuring, qo'ying uni. Men siz aytib turibman. Men tinchgina yuribman. O'zingizcha ham vorzakon bo'lmang bu yerda manga. O'tgan safar aytdim men. O'tgan safar. Yaxshi, o'tgan safar yo'qotaman, pushataman, sikit tashiyman deb o'zingizcha jo'ng etib yotibsiz-ku. Yo'q, o'zimcha jo'rada shu vaqt. Sen Yo'q, ay. Men aytib turibman, o'tgan yaxshi.